Assalomu alaykum. Alloh kuningizni xayrli va barakotli qilsin. Bugun mana 24-avgust. Bitta benzin sotildi. Mana benzin sotilib. İçidan tanlab oladi. Mana hozir 6 ta mashinani ochib berilyapti. Xohlaganini tanlab oladi. Mana sizlar ham kelsanglar mashinalarni shu yerda turadi, test drive qilishinglar ham mumkin. Va ichidan bittasini tanlab olasizlar. Va VIN kodi sizlarda pasportingizlar bilan rasmiylashtirib oldi sotdida, kim bittasi ko'rsatiladi. Bezod naqqa sotildimi yo shartnomagami? Kreditgami? Boshiga qancha to'lov bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Bank bilan gaplashdi, 14300ga shartnoma bo'ldi, 700 dollar naqd bo'ladi. 14300ga shartnoma bo'ldi, 700 dollar oldindan to'lanibdi. Va akamizga sotilibdi mana. Açıp getirdi bittasini tanlab. Telefon qilinglar. Mana shu hamma mashina sizlarni kutib turibdi. Arlando ular ham bor. 7 ta mestalik. Twizy bor. Volkswagen. Mana bu yerdagi Onyx. Ketdi u. Yonidagi Monzalar ham chiqib ketdi, sotildi. Elantra ham sotilib ketdi. Mana kelinglar indeks bozorda. Hozir ko'p xaridorlar shu yerga o'rganishdi, chunki bu yerda tanlov ham ko'p, test drive ham bor. Asosiysi test drive. Mana tanlovda har bitta mashinani mana ko'ryapsizlar, xaridor kelgandan keyin kuzovini ham yon tekshiradi. Men shuncha aytaman ko'p odamlarga, oldindan zakaz qilmanglar. Sababi bunaqa tanlov bo'lmaydi. Oldindan zakaz qilsanglar, masalan, arzonroq tashqaridagilarda, VIN kodi bilan pasportga o'radigan joylarda mashinada sizni pasportingizga VIN kod turib bergan joylarda mana bitta mashina o'zingizga keladi xolos. Shuni tanlov qilasiz xolos. Bundan boshqasini ola olmaysiz skladdan. Hozir bu Green Energylar oldindan zakaz olayotgan Honda Crider VIN kodi siz berilyapti, uni tanlovi bor. Bu yaxshi. Lekin undan arzonroq berilayotgan joylar bor, masalan 17 ming deyapti. Lekin u yerda sizga manaqa hozir bitta sirini aytib qo'yaman. Mana VIN kod bor-ku. Mana shu VIN kodda o'sha Xitoyda turgan mashina VIN kodini sizga pasportingizga rasmiylashtirib beradi. Invoice'ga. Bu invoice'da siz mashinangiz siz uchun keladi. Tasavvur qildinglar, skladga kelib tushgandan keyin yo'lda kelib, yo'ldagi logistika har xil holatlar bo'ladi. Ularga yo'ldagi nimaga buyurtma olgan odamlar javob qila olmaydi. Buni biz ko'p ko'rdik hayotda. Tanlovingiz bo'lmaydi. O'sha kelgan mashina sizga o'sha bo'ladi. Mabodo farasi yo'lda, furada sinib qolsa, yoki saqadiska biroriga chizilsa, yo biror narsa bo'lsa, sizning nomingizga kelgan mashina sizning nomingizda bo'ladi. Mashinani almashtirib berilmaydi. Yoki polisi qaytarib bera olmaydi. Chunki ular sizni polisga oborot qiladi xolos. Shuning uchun hushyor bo'linglar, odamlar hushyor. Faqat ehtiyot bo'linglar, pulni berayotgan joylar, shartnoma tuzayotgan joylarda shunaqa holatlar bo'lib turibdi. Oldingi safar aynan shu BYD Song'da mana onisi tepa furada ezilib qolgan, 2-qavatda. U olgan odam VIN kodiga kelgan pasportiga skladdan olib chiqqan, niyati sotish bo'lgan, olib chiqib sotayotganda xaridorlar ko'rib qo'ygan. Keyin u buyurtmachiga olib borgan, mashina shunaqa kelibdi desa, biz ham bilmaymiz degan. Keyin orada ozgina nizo bo'lgan, kelishmovchilik bo'lgan. Lekin o'sha olgan buyurtma bergan odam mana shu manosini buyurtma berdi, zakaz qildi, mana uni olib keltirdi va qo'ydirib mashinani keyin sotdimi sotmadimi bilmadim, taqdirini bilmaysiz. Lekin shunaqa hushyor bo'linglar. Buyurtma bersanglar, VIN kodini yozdirmasdan tanlov qildirgan holatda qilsanglar unda yaxshi bo'ladi. Mana biz ofisga kelsanglar, bizda oborot katta bo'lgan joydagi buyurtma beringlar. Oborot katta bo'lgan joyda buyurtma tanlov bo'ladi. Nomerlarimiz 90349 5267. Assalomu alaykum.